Start verdim. Yaxşı mı? Korunuşum yaxşı mı? Oldu zor. Üyden çıralısın. Ha? Üyden çıralısın. Üyden çıralısın. Üyden çıralısın. Odumla oldu şimdi. Salpal. Normal yorok çıkayım. Start verdiniz mi? Davla verdim o da start. Ha? Boşları ya? Hı-hı. Assalamu alaikum aziz dostlar. Hürmetli kanalımız abunatçıları. Bugün bizde zor, acayip, intriganski video lafqa sizga tayyorlamoqchimiz. Nimaga intriganski? Chunki uyimiz juda chiroyli. Mana men bu orqamdagi turgan fasadlariga qarang, e'tibor bering. Uy yangi qurilgan. Manzili Bektemir postidan 1,5 km. Qipchoq mahallasi, ya'ni Bektemir postidan o'tib, Qo'yliq mostidan tushib, Piskent yo'li shu. Vodiy yo'liga ketaverishdi. Qipchoq mahallasida joylashgan ushbu uy. Uy to'g'risidagi umumiy ma'lumot 6 sotik. 2 etaj, tepasida terasi bor, hozir chiqib ko'ramiz. Pastida podvollari bor, uy в общем шикарный. Xullas, nimaga intriganski? Chunki narxini aytmaymiz. Hurmatli obunachilarimiz, narxini o'zlaring aytinglar, kommentariyda yozinglar. Kim necha pulga baholaydi? Sizlarga muhim bir xabar yetkazmoqchimiz. Ya'ni agarda siz o'z uyingizni yoki boshqa bir ko'chmas mulkingizni sotmoqchi bo'lsangiz, uni videoga olib bizga jo'nating va biz atigi ushbu summa evaziga 230 ming obunachilari mavjud bo'lgan 5ta YouTube kanalimizga joylaymiz. Nafaqat O'zbekiston, balki dunyoning istalgan mamlakatida sizning ko'chmas mulkingizni sotishga yordam beramiz. To'liq ma'lumot uchun quyidagi raqam orqali bog'laning va albatta barakali savdo qiling. Qani, video obzorimizni boshlaymiz. Yuring, Azizbek aka. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Intriganski darvozani ham gapirib ketdi yoki? Ha, albatta. Darvozali. Endi darvozalarni qarang. Darvoza temirli. Tepasida ham chig'anoqlar, rakushka. Eng tepa qismida mana bu proyomida reshotka, endi havo kirish uchun, yorug'lik kirish uchun. Bu yog'ida mana vest. Mashina avto olov kirish uchun. Mana bu o'tvorlar ham bor. Shunda quyosh tushmasaga chiroyli. Avto olov kirish uchun vest mana. Patologi alyukabond. Podsvetkalik mana har bir burchagida diod podsvetkalik bor, podsvetkalari bor. Devorlarida lepka, pinoplastdan qilingan lepka. Bu tomonida ham shunaqa lepka, milliy nasionalniy stilda. Kolonnalariga mana e'tibor bering, juda chiroyli bir jozibador. Va xuddi shu naqsh e'tibor bersangiz, mana tepada ham mana bu akril materialda menimcha. Akrildan reska qilingan, frezada reska qilingan. Xuddi shu naqsh devordagi lepkani takrorlamoqda. Oyoq ostida burushatka. Bu yerga menimcha 3ta mashina sig'sa kerak. Hozir 5ta ham sig'adi. Devordan joyimiz bor. Ha, hovlida ham joy bor. Mashina ko'p sig'adi-da, короче, mehmonlarni bemalol kutib olasiz. Uyga kirish bu bitta kirish bor, lekin bu asosiy kirish emas. Ikkinchi kirish biz asosiy kirishdan keling, hovlini ko'rib asosiy kirishdan kiramiz i obzorimiz yakuniga mana shu kirishdan chiqib ketamiz. Mana mana bu hovlimiz. Oh-ho-ho. Hovlimizda basseyn. E'tibor beringlar, basseyn. Mayolika endi ozgina suv yo'qligiga chang o'tirib qolgan. Ну, chotki. Menimcha basseynni bu yoqqacha ozgina tortib kattaroq qilsa super bo'ladi. Qarang, Azbek aka uyimizni qarang. Chotki travertin, chotki fasad. Derazalari panoramli, ikki qavatdan iborat. Kirish qismini tepa qismida mana balkon bor. Hozir ichkariga ham kirib uni ko'rsatib o'tamiz. Hovlida tapchan, gazon, mana brushetka, letniya kuxna, ya'ni yozgi oshxona. Keyingda letniya kuxnani ham ko'rsatayik. Letniya kuxna udar. Bu super, tandirchalari ham bor ekan, qarang. Tandirda ham bor ekan. Qozon da. Qozon, yana bitta qozon. O'tinda barbekyu shnitsa. Shashlik. Shashlik yaxshi ko'rasiz? Juda ham. Ayniqsa o'zim pishirgan shashlik yaxshi. Oh-ho-ho, barbekyu shnitsa, letniya kuxna xullas hamma narsa bor. Nimani qarang, qandillarni. Qandillar bu anu tipa high-tech, savremenniy deyiladi. Endi qo'lda yasalgan dizaynerskiy. O'rtada stulni qarang. Mana bu ostrov, ya'ni orolcha. Misol uchun ovqatga zagotovka qilayotgan payt juda qulay narsa-da mana bu. 45 gradus mana bunaqasiga turibdi.
Taşkarda sağımızdan var, bizden çıkmasın. Albatta. Divordagi chiroqchilarimiz ham juda ham chiroyli qilingan. Divorda chiroqlar, azbek. Mana bu oblitsovochniy fasad qismini qarang, pod kirpich qilingan. Uy tayyor, yap yangi. Tayyor. Mana mana bu sanuzil qismi. Tashqaridagi hojatxona. Aha, tashqaridagi hojatxona. Hojatxona. Konkret qilingan-da? Ko'p qilingan. Ey, mana bu dushini ham qarang. Oho. Mana kengaygan. Ha, G shaklida qildi-da bu yoqini. Ha, dushdan chiqqan, fasadidan chiqib, sanuzil va tualet ham qismida ekan. Boya kirmabmiz, men o'ylovdim bu dushi ham mana shunday kichkina deb ichkariga kirmoq. Shunaqa deb o'ylovdim men. G shaklida ekan-da. Basseyndan chiqib сразу dushga kirasiz. Klass. Uy dizayni ham yoqdi-da menga, qarang. Azbek aka. Kovunni ana ular perilalar. Hovli keng-ku, odam bag'rida ochilar ekan-da, anaqa emas. Qani tepadan ko'rganda ham вообще boshqacha ko'rindi. Aha. Balkondan qaraganingizda, terrasadan qaraganingizda ham boshqacha ko'rindi. Super. Bu uyni egalari sotish uchun qurmagani ko'rinib turibdi-da aka. Kim aytdi? Ham kanalizatsiya bor, ham sisterna bor deshdi. Qo'shing. Mana mana bitta basseynga tegishli taqir tuqurlar bor, mana alohida do'stim. Kengda shuni ham ko'rsatayik. Mana motorchik, podacha vody, filtratsiya hammasi shu yerda. Hammasi pod ključ. Yangi qurilgan uy, hozir kiramiz, ichkariga mebellari ham yangi upakovkada turibdi. O'rtada eshik ham qoldirdik qo'shni ahil bo'lgani uchun. Ha, ha, qo'shni uy ham qo'shni oddiy ishadi mana. Ana akukamni so'raganmiz, yo'q deshdi-ku. Qo'shni deshdi? Qo'shni deshdi. Ketdik. Ichkariga kiramiz endi. Boshqacha rangda ekan. Engelberg-da menimcha. O'rta. Chotki, pul normalni tiqilibdi-da berga. Qani kiravering, bismillah. Bismillahirrohmanirrohim. Mana aziz do'stlar, hol dizayn qarang. Endi men dizaynerman-ku, o'sha dizaynga e'tibor beraman. Juda chiroyli did bilan qilingan-da. Mana bu hol qismi. Hol qismi bu tomonida zina, o'sha tepaga chiqish zina i buni tagida podvolga tushish. Birinchi qavatni ko'rib chiqamiz boshida, keyin tepaga tushib, keyin podvolga tushamiz. Shunaqa bo'ladimi? Shunaqa bo'ladi. Ketdik, mana yerda oshxonani ko'rib chiqaylik. Qandillarni oling. Bismillah. Oh, kuxna. Oshxonaning kengligini qarang. Oh, klass. Bamini oying Azbekga qarang, vabshe panoramni anu. Mana bu Akfa innovatsion romlari shekilda. Akfa innovatsion. Qanday qilsa ochiladi? Yig'iladi. Yig'iladi, bunda garmoshka bo'lib yig'iladi. Riskavat qilmay, bu ham palon puldir. Kuxnada nima bor? Kuxni mebellar. Kuxni mebel tayyor mana. Bu chuqurligini qarang. 60 santimetr menimcha. Mana shu yerda o'zi 5 ga 5 chiqadimi? 4 ga 5 chiqadi. Ruletkani olmamanda, lekin ancha muncha joy. 20 kvadrat atrofida. Ya, patologini qarang, qandillarini chotki qilibdi. Shpanirovani MDF, varochnaya panel. Endi varochnaya panel degani ustki qismida, bu yog'i duxovoy shkaf, mana duxovka non pishirsangiz bo'ladi, mikrovalnovka. Mana bu kerama marazzi kafeli, qimmat kafel mana bu, kirpichik. Kerama marazzi italyanski kafel. Shkafchiklar. Uy, mana mana qay ekan. Sushilka. Posuda uchun. Bu xolodilnik. Medianik. Medianda xolodilnigi. Tepasida antresollari bor. Bu kuxna qismi. Divan ugaloka. Juda qanaqadir did bilan qilinganda har bitta detallar. Konditsioner bor albatta, konditsioner bor. Menga yoqqani mana bu romi yoqdi-da. Da, yorug', juda yorug'. Shu yorug'likni qarang. Berdan yo'q-da. Hovliga ham yorug' tushadi, setni yoqib qo'ysang qanday qiyatli bo'ladi-da. Qandili ham juda ham chiroyli ekan. Potolok natijnoy ekan-da. Potolok natijnoy potolok, interyerna pechat'. Menimcha bu tunda yonadi ham mana bu qismi. Endi hozir qorong'i emas-ku, ko'rinmaydi. Так, bu yerda to'g'ridan to'g'ri mana bu zal xonasi. Bismillah. Oho, zalni qarang. Zal kirmadi-ku, Super.
Zalda 3'te derezalan var mı şimdi? 2'te mi? Zalda bitti 2'te 3'te. 2'te panlasiyeni bitti yarım teşekkür değil mi amca? Şunu açıp karayayım mısın? Ha. Bunisi ensizroq ekan. Nu deylik 3ta deraza bor. Men buni juda ranglarini podbor qilganda, mebelini ham qarang, shu devordagi attachentaga qarab podbor qilgan. Lustrasini qarang. Men bu biruzoviy bilan oq rang juda chatishadi-da, menga rosa yoqadi mana shu kombinatsiya. Pardali, elita pardali. Chotki. Polni so'rayman, chotki polmi yo'qmi? Polini so'ra olamiz xos. Polini opisaniyada ko'ringlar, biz so'ra olamiz. Endi xos obzor payt. Biz yozib qo'yamiz opisaniyaga to'pli pol deb so'ra olamiz obzordan keyin. Agar bo'lsa yozib qo'yamiz. Bu yog'i nima? Oppa. Mana hojatxonada. Umumiy hojatxona. Kafelini qarang. Klassda. Vitishkalari bor. Ana vitishkani ovozi kelib turibdi. Bu da anaqa yerda boshqacha qilingan. Hamma udobstvo bor. Keng ekan, hojatxona ham. Bizda 4 kvadratdan oshmi deyman? Men bu plitka 30 lik bo'lsa 1 2 3 4 5 6 7 2.5 bunaqasiga naqasiga 1 2 3 4 5 6 1 80. 4.5 ni почти 5 metr, 5 kvadrat ekan. Ben bu spalne, spalnenin alakalı gardırobu mu var ekin? Kırıp korsatayım mı? Mekmanlar için ne geldi? Benim için de gazete bu. Bana gardırobu bir alakalı. Oo, bu gardırob khanası. Doğru. Çok iyi. Sanuzeli var ekin. Bir de sanuzeli. Şimdi ula var gendi bitti. Umumi toçki. Sanuzeli hemen ula usta var. Hemen. Duş kabine bunu. Katta alı gene kanayın. Duş kabine. Vapşi elini yıkanı. Ben bunu çeyim, ben bunu patsvetkası var, değil mi? Ulanmagan ekan. Ulanmagan, lekin bunda knopkasını bossangiz, cheti yonadi. Unutmas, da. Bu xonani, bu spalni xonani ham derazasi bor ekan. Har bitta xonasida deraza. Garderob xonasini ham oling. Aha. Kataloglarımız bana değil. 23-30 var ama anlaşılır. 3-30 yedi. Ben bu tepesi de gireylenen o patsiyetki yaranlıktı kayın. Çıra ile. Ben bu neticinin katalogam içi deyge yaranlıktı en okup duradı da. Açıp duradı. Cide dedi bilen kalın geldi. Patsiyetki bir harfi. Hı hı. Like basıyla. Ana o çırpıyor değil mi? Kim ahırda o çırp yok ana, şu an konu oturttu. Ano, abo işletme gendi, ben bu Vinisanski ştukaturka, bu neyem kvadratı pola mı pul? Böyle attaçente dedim şimdi. Nu, attaçente kendi çıkan bu Vinisanski ştukaturka, bu klasiçki de, şey azaldan, tipa italyanski. Tak, endi bu yerde çıkış kısmı, demek birinci itajda bizde bitti spalne, oşxona, zal i katta hola. Evet. Şimdi kabul yaptım. Tepeye çıkamız mı? Çıkamız. Gittik tepeye çıkamız. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci etajda holunu karayın. Bu kısmı da hol da. Ben ağzım deyip buna kası korsatı için orada korundan. Klas. Hol yaptı değil mi? Aha. Vapşı zor abi. Süper. Ben bu üçüncü etajımız bir yerden terasaya çıkıp geçiş. Hası terasaya hem çıkamız. Uni ham ko'ramiz. Katalogda ham. Balkonni holini ko'ramizmi? Albatta, chiqamiz tashqariga. Ho, ana. Qurilish ko'p ekan bu mahallada, mana bu. Da. Qo'shnilar qurib yotibdi, astoydil. O'zi quyosh tushib qolyapti-da. Hovlini ko'rinishi qandaydir kvadrat juda chiroyli ko'rinyapti, qarang. Chotki. Lekin komentariyada narxini aytinglar deyapmiz-ku. Uy unaqa qimmat emas, buni ham e'tibor qilib olinglar. Ha. Realni klient bo'lsa, dangal gaplashinglar, kenglar olinglar. Uy agar haqiqatdan yoqqan bo'lsa.
Bir yerga kiramiz mi? Da, bu garderob. Bismillah, o, mana bu garderob. Bu menimcha gostevoy, o'sha ota-ona deylik, uy egasini spalnasi. Bu yerda kirdik, to'g'riga garderob. Garderobni kupeni eshiklari bor. Tipa zerkalka. Aha. Yo'da. Bu yerda da shu yotoqxona. Spalnya 20 kvadratdan oshiq, oke. Biz de dom satıp alıp yürüdünüz de. Zatı bu nakı üyle satamız? Adı karayı patologi mi yapışı ne kadar? Patologi kosmos. Aşağı kadar ben yok duramamdı. Aha. Astronomi basıda. Düzden sana aldım. Aha. Ben bu vitişkeleri en borakken. Bu umumi kondisyonirovani ben şu zonaga olup gelinge. Klimat kontrolü. Yok koysayın, temperatör an şuleyin. Sanuzil var şimdi. Sanuzil onu kırık korsa edin. Yotakhana bu yaptı, sanuzil var. Hem vanna hem duş. Bunday güzellik. Jacuzzi bakan bundan zor bulardı bana. Sekin şunu diyen. Hap şuzun. Arkaya var ya, akoşkaya var ya. Bas. Deriz için şimdi hava almış gerek yok. Duş kabini, vanna, hem o dostu. Bitişke var, plus akoşka kılınca. Ha, aha. Bide, unitaz. Bide, unitaz, umıvalnik. Umıvalnik, kengirli, yoni nazarda bu qismiga qolgan xonalarni ko'rib o'tamiz. Bu yerda ham, oh, bolalar xonasi, kirib ko'rsating. Mebellarini yorib tashlagan. Bismillah. Oh. Bolla maza qiladi. Tepam krovatmi shunda? Tepa menimcha o'sha igravoy krovatda. Bu yerda pastda o'tirib dars ham qilsa bo'ladi, qarang. Dars ham i damlansa bo'ladi. Bolacha. Garderob. Bu yerda garderob, detskiy garderob. Garderob ham bitta katta xona deymiz. Bemor odatda shkafni olib qo'ysiz, dars xona qilsa ham bo'lar ekan-da. Ben kredi böyle. Büyükten bir kaç şey kol yetmeyin değil mi? 2 metre var mı sonra? 2 metre de, yeter şuna kadar. Yine 2 metre, uzun az bir 0 metre geldi. Klas. Bataryaya da kanala konada mı var? Bataryaya da ısıtış dizimi var, bana koyulgen. Ben bunu anayım. O, tip tavo. Bu bolalar xonasi, ya'ni detska. Chiqdik mana hol, o'sha holimiz. Bu yerda yana bitta hojatxona bor. Obshiy. Obshiyda o'sha umumiy, aha. Dush. Nima deydi, umuvalnik? Umuvalnik, dush. Unitaz. Unitaz. Kafel, juda ham chiroyli ekan, boshqacha. Kafel haytak. Tepasi anaqami? Anaqami bu? Nima deydi? LED lampochka da. A, natijna? Natijna, ema. Tepasi da natijna. Chiroyli qilingan. Aha. Kafelga moslab qilingan. Aha. Lepkalarni qarang. Haqiqiy tilladan masu, nu, tillarang. Mana bu xonani ham qarang, bu yana bitta bolalar xonasi. Yotoqxona, ha. Nu, atak anaqa. Katta ota-onalar uchun ham yaxshi bo'ladi. Patologiyadan bolalar xonasiga o'xshayapti-da. Aha. Bu yerda alohida yana bir garderobi bor. Har bitta spalnasida bor ekan-da garderoblari, aziz-ku. Eshiklari ham anaqa. Shundaymi? Eshiklar shponlangan, shpanirovna ham-da. Nu, unaqa dishovka emas. Bu yog'ida men bu qismi ham yoqdi. Bu yerda deylik alohida xona mana kirdik. Alohida xonada bu yerda ham kak tipa ofis qilib qo'ysa bo'ladi yoki igravoy zona. Bu yog'i alohida sanuzel chirog'ini yoqmi? Yana bitta sanuzel. Oho. Super. Bu yoqqa kirmadingmi? Kirmaymiz sanuzelga. Bu kamenikimi? Furnitura. Biz bilan qilinganmi? Saf kursa. Ben bu iddiasi anaqa bo'lsa kerak, nima edi? O'zi tushadimi? Sekin chiqamiz. Yaponskiy.
Yok, ona kadar. Da bu. Klas. İyi, bir dakika tegişli. Mamına karayın. Kızılege yok adı da. O sıfırın kızılege. Aylana kravat. Karalevski stil. Super. Yaşakin geldi, yaşakin dedi. Aha. Yana bir qaytarib o'tamiz. Uyni narxini aytmaymiz. Intriga bo'lsin deb kommentariyda yozinglar. Qanchaga shu uyni olardilaringiz? Sizlarning fikrlaringiz biz uchun muhim, shuning uchun biz bilmoqchimiz. Kim bu uyni necha pulga baholaydi? Terasiga chiqamizmi? Albatta, yuring. Asosiysi bismillah. Endi tepaga chiqamiz. 3-chi qavatda terrasa bor. Ya'ni vichirinkalar qilib, ha? Terasa katta. Katta terasa. Maydon juda ham keng. Aha. Projektorlar bor qirg'og'ida. Tapchan. Tapcha mana shox supa bor. Bu yog'iga sal anu mehr bersa cho'tki bo'ladi. Super bo'ladi. Mana bu ko'chani ko'rsatayik, bu yerdan kirish qismini o'sha. Ko'cha qismi mana bu yerdan mahalla. Mahalla azgina shag'al to'kilgan, endi qurilayotgan mahalla. Asfalt endi bo'ladi, xudo xolisa. 100 metrdan asfalt o'sha. Da, mana bu. Sal narroqda asfalt. Hamma joy qurilish, mana e'tibor beringlar. I bu qismi uyimizda bu qismi boya ko'rsatgan hovlimiz. Kazirovga bor ekan bu yerda. Ko'rsata olmaysiz. Mana bu burchakdan olay. Klass. Atrof mana qog'oz ham yaxshi ekan bu. Aha. Qog'oz boshqacha ekan. Bu aslan bo'lib tepani qog'ozki shahardan ham ancha boshqacha ekan. Bu yetishgan bular hammasi. Bular o'sha ventilyatsion sistema. Mana ular hammasi chiqqan, chekidagilar ham hammasi vetchka, okey? Mhm. To'g'rimi? Mana shu xonalardikida bular. Mhm. Mehr bergan ekan-da, vetchka, okey? Juda produmanniy qilibdi-da, e'tibor berdim. Har bitta xonasida derazalari bor, vetchka, konditsioner, sanuzillari bor-da. Projektor to'rt tomonidan projektor. I remont ham did bilan qilingan. 25 ga qadar 15 bo'lsa 250 bo'lsa 2 etajli 500 kvadrat bo'layaptimi? Ha, shu aytganimda 500 kvadratdan ko'p joy ekan. Biz endi podval ko'rsatamizmi? Albatta. Az do'stlar, hozir sizlarga podvalni ko'rsatamiz. Uy qanaqa chiroyli ko'rinishiga qarang. Ha, juda. Mana romlari ham, eshiklari ham juda chiroyli ko'rinadi. Panorama. Bunga tonirovka bo'lsa kerak endi. Tonirovka yoki jaluzimi? Past ko'raylik. Mana surat qani, bu qayerdaki bu, aka? Bu menimcha Turkiya. Turkiyami? Shu bilmayman. Lekin juda zich joy ekan. Aha. Suratda. Ha, mana to'r yo'l. To'g'ri topdim. Turkiyaniki. Turkiyami? Biz podvalga shu yerdan tushamiz endi. Podvalga shu yerdan tushamiz. Давайте mana shu yerdan aytib o'tib ketay. Aha. Shart emas. Nimani? Biz ketdik, sraz tushib ketaveramiz. Obzorimiz montaj, pantaj qilib o'tirmaymiz. Shunday obzorimiz jivoy bo'lsin. Mana podvalga tushdik. Qani ko'rsating. Oo. Podvalimiz bir tek ikki yo'g'onlar atrofida ekan-da. Balandligimi? 1.90 dedi mana shu o'zi. 1.90 i plus yana 40 qo'shib yuborsangiz 2.30 da dedi. Erkaklar, erkaklar hushyor bo'linglar, mana qarang. Bilyard. Qayerga kirib oling? Mana bitta kladovimizda to'g'ridan-da, aka. Zina mavsumini ham aytib o'tib ketaylik. Bu nima? Ko'rsatmading deb shu yerda so'raysiz. Bu qismi kladovka ekan. Kladovka? Lashliklar, taqir tuqurlar. Chiroylik. Oho.
Bunisi hojatxona. Yo'q, hojatxona. Boshqa tomon, montaj qora. Bunisi ham kladovka qismi. Yaxshi ketdi, lekin. Yo'q. Shu joyini ham qoldiramiz men. Ana endi qaranglar, bilyardni stol. Bu yog'i divan, sport zali. Biguvay daroshka. Biguvay daroshka. Sport zali, ha? Erkek kişi özü menjerden çıkmasa gerek. Erkek kişi şu cahide özü hem yeter. Anormalde yeter mi? Yaralık çüşüm. Yaralık çüşüş, akoşmalar. Vitişkene menjerde hem öyle yaptı da ha? Ne? Hayır. Bu kısmı bar. Hava dini bar. Bar kısmı. Mihmanlarda dostlarınızı kutsanız. Tek o bedenle var öyle. Hop böyle. Şerim değil. Bu kısmı kabinet. Yani bu itaş özü toluk şey muskoy zona. Planlayan çizdi var. Bir türlü plan mı? Ha. Nereye götürüp? Seyfem var. Seyfem var. Çotki. Ayrıca biraz başka mı? Dolar endi uyda yangi egalari kelib bu yerga saqlaydi da. Hozircha yo'q. Do'stga ofisda. Bu yerda nima sanuzel bo'ladi ekan? Bu yerda ha, sanuzel. Hojatxona va dush kabina. Ko'cha chiqmasa gapi. O'zi aytayapman-ku. Alohida chiqishi bor mana. Qarang-ku. Ey, to'xtang, ha, alohida chiqish kechi. Gap bor. Bu yog'i prochka, prochichnaya. O'zingizga xona zarur. Ha, super. Bu uyni sotishga qurmaganingiz to'g'ri. Ha. Men bu kotelni. Duk-duk yurak. Serce doma dedim. Da. 2-ta ekan duk konturni kotel. İtalyanski qarang, Ital Therm. Bo'leran yaxshi. Chiroyli. Anaqa nima deydi? Rashidni parkda zo'r. Mana bularni ham ko'rsating, endi o'sha obunachilarimiz orasida santexnikani tushunadiganlar bo'lsa baho beringlar, kommentariyda yozinglar. Ishora narsa yo'q. Ishora narsa yo'q. Da, santexnikani klass. Qisqasi, mana bu tomondan ham hovli chiqib kelsa bo'lar ekan-a? Ha. O'zi shu podvol bilan mana bu chiqish yetadi, uyning egasiga, mana bu letniy kuxnagacha bo'ldi. Shashlik i ofisga, shashlik i ofisga. Lekin mana buni yaxshi o'ylab, qo'shimdan aql bo'lsangiz yaxshi. Aha. Devorni balandligi qancha? 6 metr bormi? Devorni balandligi 6 metr chiqmaydi-yu, nu 5 atrofi dedi. 5 atrofida. Kazaroklari bilan. Kazaroklari bilan deb 5 yarimda boradi. Mhm. Yoqdimi sizga uy? Azizki? Da. Zo'ra? Qam bu qismini ham, fasadini ham yana bir 5 yilga bersa og'irardim. Ha? 5 yil. Tezroq yopib olasiz. Da. Mana xudo xolasa uyimiz mana shu uy ekan. Doniyor akam ikkalamiz. Rosta ko'rgan keluvdik. Avzor qilib beraylik. Odamlarga dedik. Kimdir qiziqish bo'lsa, Donor aka. Kimdir qiziqish bo'lsa, ekranda ko'rib turgan raqamlarga murojaat qilishlaring mumkin. Konkretni bir xaridor bo'lsa, uyning egasi bilan to'g'rimi-to'g'ri uchrashtiramiz, to'g'rimi-to'g'ri gaplashib olasiz. Uy yoqqan bo'lsa, сразу shartta kelasiz, pulini sanaysiz i uy sizniki, uy yangi. Abzorda mana ko'rdilaringiz. Juda ham bir endi men ham shu loyihalar bilan shug'ullanaman-ku. Bir kamchiliklarini ko'rsam, bir xil paytlar aytmayman-da. Endi bu yerda kamchilik topmadim-da, to'g'risi. Da, bor mizerni. Mizerni, balki men aqlim yetmagan kamchiliklari bordir, lekin juda bir uyga nisbatan yo'q, menda shu bassen sal. Azgina bassenda da. Keyinligida katta hovliga sal torroq bassen bo'lib qolgan. Atak kuchniya zo'rchi daqiqat. Ko'chik. Super. Ketepada terasda ozmoz ishi bor, mening fikrim.
Terasa da mehr beriladi da azgina. Kafil qilib qo'ysa oyoqtay bo'ldi. Mana shu qolgan joyda kamchilik yo'q. Mana aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, kanalimiz obunachilari like bosasizmi, bosmaysizmi u o'zingiz ishingiz. Kommentariyada albatta qoldiring. Mana shu uyimni sizlarga taqdim etdik. Mehrli uy nomini shunday qo'ysak bo'lar ekanda. Mehrli uy, haqiqatda. Barakali uy, jozibador uy. Haytek, Yevropa, O'zbekona hammasi mujassam. O'shani aytayapman-da. Tri v odnom deydimi? Tri v odnom. Ha, haytek ham bor. O'zbekona stil ham bor. Yevro stil ham bor. I juda uyg'unlashgan-da. Da. Yevro degani mana haytek degani tepada terrasa bor. Mana katta nima deydi? Balkon qismi. Balkon, derazalarimiz panoramali. Panoramali suv bu haytekka tortadi. Hovlida tapcham borligi, kuxnyasi borligi, bu uje o'zbekona bo'lsa, bassen borligi, uje Yevropa stiliga o'tib ketyapmiz. Va hovliga e'tibor bering, darvozaxonadan primerni oke, agar bu yoqdan avtomashina qo'yadigan bo'lsa, 6 ta avtomashina bemalol sig'arkan-a? Sig'adi. Demak, nima deymiz, xayrlashamiz mana. Xayrlashdan oldin obzorni boshida aytdim mana bu yer bu kirishdan chiqib ketamiz deb. Mana shu yerdagi mebelni ko'rsatmadik aziz aka. Qayerda mebel bor? Mana bu qismida shkaf. Bu yoqdan ichkarida bunday kruq qilib kruq qilib yuboramizmi bunday? Ha, shuni ko'rsatamiz-a? Ne. Holdan kirish qismida. Yo, bismillah. Biz mana shu yerdan chiqib ketdik. Tepaga, pastga. Mana prixoshka. Men bu ham juda savremenniy juda zamonaviy uslubda ishlangan jihozlari ham, ha? Kirish qismi mana mebeli bor. I mamta chiqish ham bor. Bu deylik ko'chaga chiqish, u chiqish hovlining ichiga chiqish. Yana bir bor qaytarib o'tamiz, narxini aytmaymiz, intriga bo'lsin. Kommentariyada yozinglar, nech pulga arziydi bu uy? Qani ko'ramiz. Kim nech pul deydi? Arzon. Ha? Bari arzon. Biz bilamiz-ku, bari taxminan. Taxminan bilamiz. Arzon ish. Lekin shunday bo'lsa ham obunachilarga qoldiramiz. Bu yanchimcha xarajat qilingan. Mana darvozaxonamiz, yana bir bor ko'rsatamiz. Tashqi fasad va Doniyor ekan. Albatta, kanalimizga agar hali podpisatsiya qilmagan bo'lsalaring, podpisatsiya tugmasini bosinglar, kommentariy yozinglar, like bosinglar va albatta barakali savdo qiling. Xayr, salomat bo'ling. Xayr, salomat bo'ling. Ekran oldi, ko'rishimcha xayr.